Mana bu bolalarni men taniyman, Sardorni ham, Shahobni ham, Dilshodni ham, uchalasini ham taniyman. Qashqadaryoni bolalari sen sen mehmondasan, sen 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 dalbayob. bilasiz-ku, musul Sen bilan mehmondasan, bu millatni yoqda birov gapirma. senga teginolmaydi, Millatni gapirma. sikadi bular. Man shundasku, Sardorni shunday shunday Dubayga emasku, lopma lopma shunday bo'lganga Sardor bilan man o'zim bilgan, Xudo biladi. Sardor deganki, jo'ra, gap yo'q. Man degan, jo'ra, gap yo'q. O'rtamiz tamom, чётко. Tamom, bos. San bos, man bos. Tamom. E, bilan hozir Sardor asku bitta qo'shni oldi. Mana bu yerga Alimanat shu yerga turdi. Man Alimanatga dedimki, давай, gazing bo'lsa, газовать qil нахуй. Заправка m yo'q, jo'ra, dedi. Man dedim, 5 xni qo'y bilan Ali dedim. Alimanat dedim. Shunday qo'ydi. E, bilan. Boshini oldikku, itdan tarqagandik kecha. Kessang, Biz mana ham buni oldikku. kessang borku, mana buni kessang, mana bu ragni kessang borku, qoning tushish qiladi, o'zingni betingga tushish qiladi, kunda bilan. Qara, Sunnat, qara, gapimni eshit. Mana bu insonlarni sen bugun ko'rding yo kecha ko'rgan bo'lishing mumkin. Bular meni og'aynilarim. Men bular bilan 5-6 yildan beri og'ayniman. Sardor bilan ham, Shahob bilan ham, Dilshod aka bilan ham hamma akalarim bo'ladi. Garang. Ya'ni mani